Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi ila yawmiddin. وسلم اللهم تسليما كثيرا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. الله سبحانه وتعالى da madad so'rab farzand tarbiyasi haqidagi darsimizni davom ettiramiz. Bugungi o'rganadiganimiz farzandni uqubat bilan tarbiyalash, ya'ni farzandni urish masalasi. Nafaqat urish emas, umuman olganda ta'sir o'tkazish, unga bir sistem o'tkazish, unga bir kuch bilan tarbiya berish masalasi. O'zi aslida biz shariatni agar yaxshi o'rganib qaraydigan bo'lsak, shariatda asosiy e'tiborga qaratilgan narsalar, eng muhim narsalar zaruratlar deyiladi. Agar biz shariatni boshdan oxirigacha o'qib o'rganib qarasak, bu zarurat bo'lgan narsalar 5 ta narsada jamlanadi. O'zi asli zaruratni ta'rifi u shunday narsaki, zarurat narsa degani, masalan bizning tilimizda ko'p zarurat deb aytamiz, hojat deb aytamiz. Zarurat degani u bo'lmasa hayot to'xtaydi. Yoki u hayotni boridan yo'g'i yaxshi bo'lib qoladi. Zarurat degani nima ekan? Agar u bo'lmasa hayot umuman to'xtaydi yoki u hayotni boridan yo'g'i yaxshi bo'lib qoladi. Hojat degani, hojat narsalari, ehtiyoj degan narsa shuki, u bo'lmasa hayot to'xtab qolmaydi. Lekin inson qiyinchilikka, harajga tushib qoladi. Uchinchisi tahsinotlar. Buni biz maqosidi shariat darsimizda mukammal aytib chiqqandik. Hozir bu darsimizga ozroq kirish qism qilishimiz kerak bo'lyapti buni. Shuncha aytyapmiz buni. Xo'p, uchinchisi tahsinotlar deyiladi. Tahsinot u shunday narsaki, u bo'lmasa hayot to'xtab qolmaydi. Odam qiynalib ham qolmaydi. Lekin bo'lsa yaxshi. Bo'lsa yaxshi. Masalan, insonni o'zini gavdasidan biz misol tariqasida keltirayotgan bo'lsak, inson vujudga kelib turishlik uchun, insonning vujudi uchun zaruriy narsa nima? Masalan, u bo'lmasa inson bo'lmaydi. Masalan, inson a'zolarida, masalan, inson jigari, inson yuragi, insonning boshi masalan, bu zaruriy narsalardan. Agar u bo'lmasa inson bo'lmaydi. Yoki insonni boridan yo'g'i yaxshi bo'lib qoladi. U bori kerak emas, masalan, aqli. Insonning aqli bo'lmasa agar, u insonni boridan yo'g'i yaxshi bo'lib qoladi. Kerak emas inson bo'lib qoladi, hayotga bir keraksiz bir inson bo'lib qoladi. Lekin uni Alloh subhanahu va taolo masalan majnunlarni yaratadi. Aqli yo'q odamlarni yaratadi. Nima uchun? Ularni boshqa tomondan imtihon uchun kerak ular. Alloh taolo o'shalarning vujudini xohlaydiki, boshqa tomondan odamlarni imtihon qilishlik uchun. Shuning uchun shaytonni yaratdi. Shuning uchun boshqa bir narsalarni yaratdi. Imtihon moddasi ular. Bu yoqdagi aqlli odamlar uchun imtihon bo'ladi. Lekin aslida masalan insonni o'ziga nisbatan qaralganda aql inson uchun zaruriy narsa. Agar aql bo'lmasa, bu hayot to'xtab qolmasligi mumkin. Lekin u hayotni boridan yo'g'i yaxshi bo'lib qoladi. Masalan, faraz qiling, bir shaharda hammasi tentak bo'lsa. Gala tentak bir joyda yashasa, masalan, hayvonlarga o'xshab yashaydi, u hayot ketmaydi. Yoki o'lib qolmaganda ham masalan o'rmonlarda maymunlar ham yashab yotibdi masalan. To'da bo'lib masalan yashab. Alloh ilhom beryapti o'shalarga yashash tarziga. Lekin aql yo'q. Ularda bir mehr-oqibat degan narsa yo'q, xudo andachilik degan gap yo'q. Do'st, birodar degan narsa yo'q. Otani, farzand orasidagi qiymatlar yo'q masalan. Nimadan o'sha? Aqli yo'qligi uchun. Yoki bo'lmasa inson uchun eng zaruriy bo'lgan narsalardan biri din masalan. Din zaruriy narsa. Agar u din bo'lmasa, hayot to'xtab qolmaydi. Lekin u hayotni boridan yo'g'i yaxshi bo'lib qoladi. U hayotni, dinsiz hayotni boridan yo'g'i yaxshi. Hozirgi kundagi dinsiz davlatlarni masalan hozir qarang, masalan dunyoviy tomondan qanchalik oldinlab ketgan. Hamma narsa bor, hamma tomondan ular oldinda. Lekin hayoti u haligi aytganimizdek itiyotish mirza turish. U hayot emas u. Umuman odamlar shuning uchun o'zini o'zi o'ldiryapti. Tamoman hayot orqaga qarab ketgan.
Zarurat degani demak nima degani ekan? Zarurat degani u bo'lmasa yo hayot to'xtab qoladi yoki bo'lmasa u hayotni boridan yo'g'i yaxshi bo'lib qoladi. Hojat degani shunday ekanki, agar u bo'lmasa, hojatlik narsalar degani u bo'lmasa hayot to'xtab qolmaydi, lekin inson qiyinchilikka tushib qoladi. Masalan, hozir mana shu uyni tasavvur qilib ko'rsangiz, uyda zaruriy narsalar bor, hojatga taalluqli narsalar bor va zaruratga taalluqli, tahsinotga taalluqli narsalar bor. Masalan, qish payti, qish faslida uy uchun eshik derazani bo'lishligi nima? Hojatmi, zaruratmi? Masalan, eshik yo'q uy nima bo'ladi qishda sovug'ida? Uy bo'lmaydi u. Uyligi qolmaydi-da uni. Yoki devor masalan. Devor uy uchun nima? Zaruriy narsa. Shu devor bo'lmasa masalan, qish paytida uyni kerak bo'lmay qoladi. Demak, o'sha qish bor bo'ladigan joylarda uy zarurat u. Uyni ichidagi masalan isitish nimalari, isitadigan jihozlar, masalan Rossiyaga o'xshagan joylarda zaruratga kiradi. U isitish bo'lmasa uy odam bo'lmaydi, o'ladi odam yerda. Demak, uy unday joyda zarurat. Masalan, Afrikaga o'xshagan joylarda uy nima? Zaruratmi, zarurat emasmi? Hojatmi? Ya'ni o'sha uy bo'lmasa odamlar qiynalib qoladimi yoki bemalol yashayveradimi? Ha? Masalan, daraxtlar taglarida yo'qda bu yoqda yashayveradimi yoki qiynalish bo'ladimi? Qiynalish bo'ladi albatta. Er-xotinchilik masalasi qanday bo'ladi? Uy kerak-ku baribir insonga, har qancha Afrikada yashasa ham. Demak, hojat u yoqda. Masalan, Rossiyaga o'xshagan joylarda-chi zarurat. Bu Afrikaga o'xshagan joylarda uy hojat. Masalan, bo'lmasa ham hayot ketaveradi. Ketib yotdi shunda ham o'zi. Ko'chada yashayapti odam. Hindistonlarda qancha odam ko'chada yashaydi masalan. Bir qish bo'lganda bir qor yog'ib qancha odam o'lib ketgan shahada. O'shanda bilamiz uy zarurat ekanligini. Demak, uy ba'zi joylarda zarurat, ba'zi joylarda hojat. Ba'zan masalan uyni hozir devorini aytsak, misol zarurat dedik. Hojatiga kirayotgan narsa, misol uchun biz 10-qatda yashaymizda, o'shanda lift bo'lishligi zaruratmi, hojatmi? Ha. Agarda lift bo'lmasa, hayot uy o'lib qolmaydi odam. Lekin kuniga 5 vaqt jamoatga qatnashish kerak, 10-qatdan, yoshi katta odam bo'lishi mumkin. Bozorlik ko'tarib, ikkita tarvuz ko'tarib kelsa, 10-qatga ko'tarib chiqish kerak. Bir qop un ko'tarib kelsa, olib kelsa, 10-qatga ko'tarib chiqish kerak. Haraj bo'ladimi? Demak, liftlarda bo'lishligi hojat deyiladi. Zarurat emas. Farqini farqlayapmiz. Endi tahsinot degani ta'rifda nima dedik? Agar u bo'lmasa, hayot to'xtab ham qolmaydi, inson qiynalib ham qolmaydi, lekin bo'lsa yaxshi. Misol uchun, hozir mana uyda tahsinotga nima kiradi? Ha? Yoritgichlar hojatmi yoki tahsinotmi? Abdurahmon hozir uni tahsinot deyapti. Sham yoqib ham o'tiraveramizmi? Hozirgi kunda bo'lmaydi lampochka bo'lmasa. Qiynalib qolamiz. Ya'ni bu hojatga kiradigan narsa. Tahsinotga kirayotgan narsa nima? Misol uchun aytaylik, ha, stol ba'zan hojatga kirishi ham mumkin. Masalan, oyoq og'riyotgan odam bo'lsa, o'sha stolni qimmatini olish masalan. Kreslolarning qimmatini olish, bundayroq arzonini olsangiz ham ishni qilaveradi. O'sha qimmatni ishini qiladi. Aynan. Yoki kiyim masalan. Kiyim nimaga kiradi? Ha? Kiyim zaruratmi, hojatmi, tahsinotmi? Xo'p, masalan aytaylik, Rossiyaga o'xshagan joylarda kiyim zarurat. Kiyim bo'lmasa o'ladi odam. Afrikada kiyim nima? Hojat. Kiyim bo'lmasa nima qiladi? Qiynalib qoladimi kiyim bo'lmasa? Hech narsa bo'lmaydi. Qayta qulay bo'lib yashayveradi. U tahsinotga kirib qoladi. Tahsinot. Ya'ni shuni bilaylikki, biz bu o'zi asli maqosid darsiga kirib ketib qolamiz bu yerdan hozir. Darsimiz shu bilan o'tib ketadi. Shu gapimni to'xtataman. Ya'ni biz hojat, zarurat, hojat va tahsinot deganimizda shariatda vojib va mustahab degan narsalarga qaramaslik kerak. Ba'zi bir tahsinot narsalari bor, shariat uni vojib qildi. Masalan, satr avrat. Satr avrat maqosid tomonidan qaraganda tahsinotga kiradi. Yoki tirnoqni olib yurish masalan. Masalan, odam tozalash kerak bo'lgan joylarni tozalab yurishlik. Bu narsalar vojib. Lekin tahsinotga kiradi. Tahorat qilishlik, masalan, shar'an u shar'iy hukmi nima? Vojib tahorat qilishlik, g'usl qilishlik, vojib.
Lekin bu tomondan qaraganimizda nimaga kiradi u? Tahsinotga kiradi. Masalan, g'usul qilmasa, misol junub bo'lgan odam g'usul qilmasa, hayot to'xtab qoladimi? Yo qiynalib qoladimi? Yo'q, lekin bo'lsa-chi, yaxshi bu inson pokligiga ko'rinadi. Mana bu jihatdan, ya'ni biz hozir zarurat, hojat va tahsinot deganligimiz boshqa tomondan qarash, ahkom shar'iyya boshqa tomondan qarash. Lekin bu bilan buni o'rtasida qattiq irtibot bor. Shariat bizga mana shu narsalarni saqlab keldi. Mana shu narsalardan hozir bugun masalan men aytmoqchi bo'lgan narsam 5 ta zaruratlar 5 ta narsaga cheklanadi. Ya'ni u bo'lmasa bo'lmaydi. Birinchisi din, ikkinchisi nafs, jon, odamning joni. Odam joni bo'lmasa hayot bo'lmaydi. Bu hayot kerak emas. Agar jon saqlanmasa hayot kerak emas. Uchinchisi insonning obro'yi, irz yoki nasl deb ham aytadi ba'zilar. Naslni saqlash, ya'ni insondan zurriyat qolish kerak. Hozir nasl saqlanmaganligi uchun masalan g'arb davlatlari, ba'zi davlatlar yo'qolib ketyapti odam. Mana Ukrainalar hozir ko'chasiga qarasangiz, butun hamma joyda kampir, hamma joyda. Bozorda ham, hamma joyda, ko'chada ham kampirlar. Rossiyani masalan qancha qishloqlari bo'shab qolyapti, odam yo'q. Bu kelajagi uchun ular uchun katta bir qo'rqinch tug'diradi. Nima uchun? Ko'paymaydi odam. Ular pul beramiz deyapti, odamlarni qiziqtiryapti. Odamlarda fitrat o'lib ketgan, bu yoqda odamlar o'sha mas'uliyatni olishlik yo'qolib ketgan. Ko'paygisi kelmaydi, fohisha bo'lib ketgan ayollar. Bola tuqqisi kelmaydi. Natijada nima bo'lyapti? Nasl qirilib boryapti. Nasl qirilganligi uchun hozir masalan borgan sari nufuzi torayib butun o'sha qancha joylarini Xitoy olib qo'yapti. Xitoyda nasl ko'pligi uchun ko'ryapsiz nimalar bo'lyapti. Butun o'rmalab hamma joyga kirib kelyapti. Odam ko'pligi uchun. Mana bu naslni ko'payishligi ham, ya'ni shariatning maqosidlaridan, hayot uchun zaruriy narsa. Shuning uchun odam ko'payish kerak. Bo'lib ham musulmon odamlar ko'payish kerak. Shariat mana shu narsani xohladi. Ko'payishlik zaruriy narsa. Ko'paymasa bo'lmaydi. Chunki nasl qirilib ketadi ko'paymasa. Va yuhlikal harsa va nasl. Masalan, fasodning eng yomonini Alloh taolo bizga tushuntirib berganda, nasl bilan harsni, dehqonchilik odamlarga yemishlarini, odamlarni yeydigan narsalarni halok qiladi va naslni halok qiladi deb aytgan. Xo'p, birinchisi din, ikkinchisi jon, uchinchisi nasl va to'rtinchisi aql. Aqlni saqlash. Ya'ni aql bo'lmasa ham bo'lmaydi, biz avvalda aytganimiz kabi. Beshinchisi mol. Mol bo'lmasa bo'lmaydi. Mol deganda biz faqat pul emas, ustimizdagi kiyimimiz ham mol. Hozir mana shu turgan uyimiz ham mol hisoblanadi. Minib kelgan mashinamiz ham mol hisoblanadi. Faraz qiling, shu bo'lmasa nima bo'laydi? Samolyotlar ham mol hisoblanadi. Agar shu bo'lmasa, siz masalan shu yerga nimada keldingiz? Samolyotda keldingiz yoki mashinada minib keldingiz yoki hozir o'tirgan mana tagimizdagi to'shaklar va boshqalar yoki mana shu jihozlar, hamma narsa nimadan? Moli dunyodan. Agar moli dunyo bo'lmasa, hayot to'xtaydi. Hayot to'xtaydi. Masalan, kasal bo'lsa davolana olmaydi odam. Pul bo'lmagandan keyin, kasal bo'lgandan keyin davolana olmaydi. Bir joydan bir joyga safar qila olmaydi. Ilm o'rganishlik uchun mol kerak. Mol bo'lmagandan keyin ilm o'rgana olmaydi. Hayot to'xtaydi. Yoki u hayot juda ham bir ashvoiy bir hayotga aylanadi. Hozir mana shu 5 ta narsa zaruriy narsa deyiladi. Shariatda agar biz boshdan oxirigacha o'rganib qarasak, shariat mana shu 5 ta narsani saqlash uchun kelgan, ana shu uchun ahkomlar joriy qildi. Mana shu ahkomlardan shariat shunday bir ahkomlarni joriy qildiki, avvalambor bu narsalarni paydo qilishlikni buyurdi. Keyin u narsalarni yo'qotmaslik uchun, oldini olishlik uchun jazolar nima qo'lladi. Ya'ni paydo qilishlik, masalan, din birinchisini olsak, masalan, dinni paydo qilishlik uchun shariat nimalarni vojib qildi? Amr ma'ruf qilishlikni vojib qildi, payg'ambarlar yubordi, kitoblar nozil qildi, tegini yetkazishlikni buyurdi. Ulamolarga haqni yashirgan olimlarni la'natladi. Haqni, Alloh nozil qilgan haqni bilib turib, odamlardan yashirib, noto'g'ri narsani aytgan olimlarga Allohni va malaikalarni va jamiki insonlar la'nati bo'lsin dedi. Bu narsa zinokorlarga kelmagan. Hatto bachavozlarga kelmagan bu narsa haqni yashirgan odamlarga kelyapti. Nima uchun bunchalik darajada qattiq ta'kid bilan Alloh taolo bunga e'tibor qaratdi? Chunki bu nimaga olib keladi? Dinni saqlashga olib keladi. Din bu hayotimizni asosi hisoblanadi. Agar din bo'lmasa hayot bo'lmaydi. O'sha uchun Alloh subhanahu va taolo eng ulug' insonlarni shuning uchun tanladi, ulamolarni mana shu uchun tanladi. O'sha narsaga juda qattiq Alloh taolo ta'kidlik buyruqlarni berdi.
Misaqon g'alizo degan, ya'ni juda qattiq ahdi paymonlar oldi. Payg'ambarlardan Alloh taolo ahdi paymonlar oldi, yetkazasizlar haqda dedi. Charchadim men deyish mumkin emas bu masalada. Menga hozir yoqmayapti deyish mumkin emas bu masalada. Haqni ochiq aytish kerak, yetkazish kerak. Ulamolar agar haqni gapira olmasa sukut qilishlikka ruxsat bor, lekin botilni gapirishlikka hech qachon ruxsat yo'q. Chunki botilni gapirishlik bu dinni yo'qolishlikka olib keladi. Mana bu dinni saqlash uchun mana shular qildi. Endi vujudga keltirgandan keyin uni yo'qolishini oldini olishlik uchun Alloh taolo hududlar joriy qildi. Masalan, murtad bo'lgan odamning jazosi o'lim dedi. Dinga kirishlikka majburiyat yo'q, lekin chiqsa o'ldiriladi. Bu ijmoiy masala bu. Bunda islom ummatida xilof yo'q. Kimki agar dinga kirgandan keyin chiqaman desa o'ldiriladi odam. Tushunarlimi? Ya'ni dinni vujudga keltirishlik uchun nimalar qildi va saqlash uchun Alloh taolo nimalar qildi? Masalan, dinni eng yo'qotayotgan narsalardan biri bid'at. Bid'at va bid'atchilar, mana shularga la'natlab qancha hadislar, qancha oyatlar keldi. Dinni o'zgartirgan odamlarga yuharrifunal kalima min ba'di mawadi'ihi. Dinni haqni tushungandan keyin uni o'zgartiradigan odamlar. Bularning eng boshida shu bid'atchilar turadi. Mana bularga qancha la'natlar keldi, qancha ularga va'idlar keldi. Mana bu nima uchun? Dinni saqlashlik uchun bo'ldi. Va yana bunga joriy qilingan, ya'ni juda ko'p ahkomlar bor. Misol uchun aytsak, u ko'payib ketadi. Ikkinchisi dinni saqlash, ikkinchisi jonni saqlash. Jonni saqlash uchun, inson jonini saqlash uchun shariat avvalambor uni vujudga keltirish, undan keyin uni saqlab qolish uchun qaradi. Xuddi hozir dinga qaraganimizdek. Jonni vujudga keltirishlik uchun shariat nimalar qildi? Ha? Bu naslni ko'paytirishlik, ya'ni uylanishga buyurishlik, bu tug'adigan ayolga uylaninglar deb targ'ib qildi. Ha? O'ldirgan odamga jazo berishlik, bu yo'qolishni oldini olish. Bu ikkinchisi. Qisosni vojib qildi, masalan, o'ldirgan odamga jazo berdi. Ha? O'zini o'ldirishdan qaytarishlik, bu oldini olish bu. Avvalambor uni vujudga keltiraylik. Ha? Oila qurishlikka buyurdi masalan. Uylanishlikni sunnat qildi shariat. Chunki uylanishlikning orqasidan ko'payadi. O'zi asli naslni saqlash bilan jonni saqlash bir-biriga bog'liq narsa. Naslni saqlash, ya'ni jonni saqlash ikkovi bir-biriga o'xshaydi. Shu shariat mana uylanishlikka tezladi. Bitta erkak 4 tagacha xotin oladi. Bu nima uchun? Mana shu ko'payish uchun odamlar. Nasl ko'payishlik uchun. Inson nasli ko'paygandan keyin yer obod bo'ladi. Agar inson nasli qanchalik qirilib ketaversa, shunchalik darajada hayot tanglashib boraveradi. Mana hozirgi kunda buni biz voqelikni kuzatyapmiz. Mana shu g'arb davlatlari hozir juda qattiq tahlikaga tushib qolgan, o'zlariga odam olib kelish bilan og'rib qoldi ana endi. Olib kelgan odamlari ularga bir boshiga balo bo'lmasligini oldini olish kerak. Ular kimlar keladi, u qanaqa narsa olib kiradi ularga, kirgandan keyin nimalar bo'ladi, o'shanda ham baribir eplolmayapti. Buni shariat buni yo'lini qildi. Hamma narsa shunga. Endi buni oldini olishlik uchun nima qildi? Odam o'ldirishlikni harom qildi, qisosni vojib qildi, ta'zirlar, hamma narsada shu odamni bir chertishingiz mumkin emas. Mana bu shariatning nimasi. Uchinchisi irz, nomus masalasi. Nomus masalasi. Shariat nomuslarni saqlab keldi. Odamni obro'yini saqladi. Odamni obro'yini, insonni Alloh taolo mukarram qildi. Valaqad karramna bani Adam. Odamzodni mukarram qildi va mu'minlarni Alloh taolo umuman irzini harom qildi. Mu'minlarni irzi, nomusi harom. Hech bir odam birovni masxara qilishi mumkin emas. Birovni obro'sizlantirishlik mumkin emas. Ana shunday va bu narsani obro'yni yo'qotayotgan narsalarni hammasini oldini oldi. Bu uchun ahkomlar joriy qildi. Masalan, tuhmat bilan kimniki zinokor deb tuhmat qilsa, unga 80 jalda uriladi. Hozir mana shu 80 jalda urilishligi hudud deyiladi. Alloh taolo hududlarni joriy qildi. Masalan, murtadga o'lim jazosini qildi. Nima uchun? Hududni, dinni saqlash uchun. Qisosni vojib qildi. Qisosni nima uchun? Jonni, nafsni saqlash uchun. Va haddul qazfni joriy qildi. Tuhmatchiga bo'lgan 80 ta jaldani nima uchun? Obro'yni saqlash uchun. Aqlni saqlash uchun, to'rtinchisi, aqlni saqlash. Aqlni saqlash uchun nima qildi?
aroqni harom qildi. Aqlni ketkazayotgan hamma narsalar harom. Aqlni ketkazayotgan hamma va aqlni ishlatishlikka tezladimi shariat? Afala taqilun, afala yatadabbarunal Qur'an, liqaumin yaqilun, liqaumin yatafakkarun. Tafakkurga, aql qilishlikka, tazakkurga tezladimi shariat? Shariat aqlli odamlarni maqtab keldi. Fikr yuritadigan odamlarni maqtab keldi. Demak, maqsad nima ekan? Shariatning maqsadi odamlarni aqlli bo'lishimi yo aqlsiz bo'lishimi? Albatta aqlli bo'lishligini Alloh taolo maqsad qildi. Va shu aqlni ketishligini hech xohlamadi. Shuning uchun aroqni tamomila harom qildi. Asosan aroqni asosiy nimasi harom bo'lishligini illati aqlni ketkazuvchi bo'lganligi. Aql ketgandan keyin inson insoniyligidan chiqadi, o'zini muvozanatidan chiqadi. So'kadi, uradi, odam o'ldiradi, jinoyat qiladi. Bu nima? Aqlsizligidan bu. Abu Bakr roziyallohu anhu jahiliyat paytida aroq ichmaganlar. Jahiliyat paytida ichmagan ekan. Nega ichmagansiz deganda, odamni aqlini ketkazishligini ko'rdimda tark qildim deganlar. Mana bu aqlli odamning ishi bu. Ya'ni jahiliyat paytida ham aqlli kishi bo'lgan kishi. Shunchalik darajada o'ziga e'tibor bergan. Beshinchisi nima bo'ldi? Molni saqlash. Molni vujudga keltirishlik uchun shariat iqtisodga tegishli bo'lgan, molga tegishli bo'lgan qancha narsalarni joriy qildi. Masalan, tijoratlarni halol qildi. Tijoratlarni kasb qilishlikka qancha undadi. Qo'l mehnati bilan non topishlikka qiziqtirdi. Odam zot o'zini qo'l mehnati bilan yeganchalik halol narsani yemadi dedilar Rasululloh. Davud alayhisalomni maqtaganlar. Davud qo'l mehnati bilan yerdi dedilar. Eng halol kasb qo'l mehnati bilan bo'lgan narsalar degan. Mana bunga shariat tezlab keldi va yana molni isrof qilishlikni harom qildi, oldini olishlik uchun. Masalan, bir odamning puli bor. Haloldan topgan puli bor. O'sha pulini yoqib yuborishligi mumkinmi? O'zini moli, o'zi yoqib yuborishligi mumkinmi? Mumkin emas. O'ziniki bo'lsa ham mumkin emas. Harom bo'ladi bu. Isrofni harom qildi shariat. Manmansirash bu. Mana Buxoriyning hadisida keladi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qaytargan narsalardan biri idoatul maldan qaytarganlar. Idoatul mal ya'ni molni zoyi qilishlikdan, bepallaki joyga, keraksiz joyga sarflashlikdan qaytargan. Mana shular uchun hududlar joriy qildi. Molni o'g'irlagan odamga o'g'rining qo'lini kesdi. O'g'rining qo'lini kesishlik bizga hozir kerakli bo'lgan narsa, hozir mana shu 5 ta zaruratlarga shariat saqlash uchun hududlar joriy qildi. Hududlar, tushundik bularni, hududlarda. Ya'ni shariat belgilagan hadlar. Hayotni muvozanatga keltirayotgan narsa mana shu narsa bo'ladi. Busiz hayot hech qachon muvozanatga kelmaydi. Busiz. Mana hozir qarang, masalan, Allohning hukmi bilan hukm qilmagandan keyin odamlar o'rtasida umuman omonchilik qolmayapti, o'g'irlik. Masalan, Amerikada 1 minutda nechta jinoyat bo'ladi? 1 minutda. Odam o'ldirish, ayollarning nomusiga tegish, o'g'irlik qilish, tajovuz. Shunday odamlar masalan ko'chada turgan joyda bittasi bir jinni chiqib qurol bilan tarillatib ot tashyapti odamlarni. Ha, unaqa ekan, bunaqa ekan deb uni qamab qo'yyapti, bo'ldi shu bilan. Yoki uni davolash kerak ekan. Ba'zi bir odamlar maniak deydi. Odamlarni olib borib so'yib yeydi. Ushlansa u maniak ekan deb olib borib turib 5 yulduzlik qamoqxonada boqyapti uni. Shariatda jazosi nima uni? Odam o'ldirgan u, maniaklik qilgan odam. Shariatda jazosi nima? Qatl. Uni o'ldirasiz bo'ldi, qutuladi, hamma qutuladi undan. Yoki o'g'rini masalan olib borib qamayapti. Qancha odamlarni o'ldirgan, qancha odamlarga portlatib terror qilgan odamlarni olib borib 5 yulduzlik nimalarda qamaydi, bir kuniga necha dollarlik, necha yevrolik narsa yer ekan o'shalar. Unga internet ochiq, butun ovqat, hamma narsa ochiq, lekin qamoqda ekan u odam. Yana o'zini haq-huquqini talab qilib yozyapti. Menga mana bu narsalar berilmayapti. Meni hozir kunlik sarf xarajatim masalan buncha yevro, bunchaga ko'taringlar desam, bilan rozi bo'lmayapti. Qilgan ishi o'zi bir mujrim u. Olib kelib qamab uni boqyapti. Shumi endi ularni aqli yetib borgan joyi? O'sha uchun ham 7 ta yigitni olib kelsa, 6 tasi umuman armiyaga yaroqsiz bo'lib topilar ekan Amerikalarda. Bu bir necha yilki oldingi nima ma'lumot bu. Bir necha yil oldingi ma'lumotda har 7 tadan 6 tasi ya'ni noloyiq, xizmatga noloyiq bo'lib chiqadi. Narkoman bo'lib ketgan, ayollari fohisha bo'lib ketgan. Tamomiyla hayot izmidan chiqib ketib qolgan.
Bu hayot emas bu. Mana bu narsani oldini olishlikni birdan bir yo'li, xuddi shariat qanday u narsaga yo'l tutgan bo'lsa, mana shu yo'lga tushish kerak. Ana o'shanda insonlar hammasi o'zini yo'lida yuradi. Mana shu shariatning ahkomlaridan biri ta'zir berish. Hozirgi hududlar, biz aytgan hududlar bular, masalan, aroq ichgan odamga had beriladi. Aroq ichgan odamning haddi urishlik. Umar roziyallohu anhu davrida bu aroq ichgan odamni nima qilamiz deb sahobalar bilan nima qilgan, maslahatlashgan. Nega maslahatga muhtoj bo'lgan? Chunki aroq ichgan odam ko'payib qolgan. Rasulullohning davrlarida aroq ichgan odam olib kelinardi. Rasululloh urardilar, sahobalar ham urardi. Bir sanog'i yo'q edi uni. Demak, sanog'i yo'q dedimi, bu ta'zir bo'ladi. Bu hudud emas bu. Hudud shunday narsaki, shar'an belgilangan. Masalan, zinokor odamga 100 ta jalda uriladi. 100 bitta urish ham mumkin emas, 99 ta urish ham mumkin emas. Belgilangan jaldani uradi. Bundan ziyod ham kam ham bo'lishi mumkin. Mana bu had deyiladi. Had degani shu, shar'an belgilangan narsa had deyiladi. Ammo shar'an belgilangan bo'lmasa, bu shariat uni qozilarni o'zini ijtihodiga topshirib qo'ygan bo'lsa, bu ta'zir deyiladi. Ya'ni fiqhiy istilohda ta'zir deyiladi. Tarbiya uchun Alloh subhanahu va taolo dinda mana shu narsalar joriy qilgan. Ta'zir berishlik, buni asosan bugungi aytmoqchi bo'lgan narsamiz shu ta'zir. Biz hozir bunga kirish qism qilyapmiz. Hududlarda nima uchunligini aytish uchun aytdik bu narsalarni. Shariat mana shu zaruriy narsalarni saqlash uchun hududlar joriy qildi. Hududlar dinni saqlash uchun, odamning jonini saqlash uchun, odamning obro'sini saqlash uchun va aqlini saqlash uchun va oxirgisi molni saqlash uchun hududlar joriy qildi. Va hududlar bo'lmagan, hududlarga yetmagan o'rinlarda ta'zirlar joriy qildi. Masalan, bir odam odamlarga ozor beradi. Qo'shnisiga ozor beradi. Bir odam bor, qo'shnisiga ozor beradi. Qo'shnisi kelib qoziga shikoyat qiladi. Qozi chaqirib, nimaga bunday qilyapsan desa, men mana ozor berishni yaxshi ko'raman deyapti. Maza qilaman qo'shnimga ozor bersam desa, qozi nima deydi unga? Qozi unga ta'zir beradi. Ta'zir berganda qanday ta'zir beradi? Bu qozining ijtihodiga topshirilgan. O'zi nima deydi? O'ylab ijtihod bilan mana shu odamning holatiga qarab yetarli bo'ladigan darajada ta'zir beradi. Yetarli bo'ladigan darajada beradi. Ba'zan ta'zirlar bir qovog'ini uyib qo'yish bilan bo'ladi. Ba'zi odamlarni qozixonaga chaqirishda o'zi ta'zir. Ba'zi odamlarni chaqirgandan keyin bir ikki masalan qattiq qo'pol gaplar gapiradi, bo'ldi o'sha yetadi. Ba'zilarni bir ikki marta urib tepsa o'zi yetadi. Ba'zilarga bir ikkita urishlar ta'sir qilmaydi. Kambag'alda urma so'kma ustini yirt deganday, agar urib so'ksangiz ta'sir qilmaydi, lekin ozroq ko'ylagini bir joyini yirtib qo'ysangiz o'sha ta'sir qiladi. Uni ko'ylagini yirtib qo'yiladi. Masalan, moliyaviy, ya'ni bu degani moliyaviy bir ta'sir beriladi. Moliyaviy narsa jonidan o'tsa, moliyaviy ta'sir beradi. Agarda jismoniy ta'sirdan o'tsa, jismoniy ta'sir qamab qo'yadi, masalan, qanchadir kun qarzni to'lamagan, qarzini bermay yurgan odamlarni olib kelib qamab qo'yadi. Toki jonidan o'tgandan keyin bo'ldi, men qarzimni to'layman deb to'lagandan keyin chiqarib yuboradi. Ana shunday, ya'ni bu narsa ta'zir degan narsalar shariatda bor bo'lgan narsa bu. Odamiga qarab bo'layotgan narsa bu. Ba'zi odamlarga masalan bir xumrayib qo'yishlik yetsa, ba'zi odamlarga bir 10 marta savolamaguncha bo'lmaydi. Yong'oq o'xshaydi deydi ba'zilar. Ustiga tosh tushmaguncha ichidagi mag'iz chiqmaydi. Ba'zilar unday emas. Masalan, o'z-o'zidan qiladigan. Ana shu narsalarni hammasiga qarab turuvchi kim? Odamlarni o'zlari ichidan chiqqan qozilar, buni boshida turayotgan musulmonlar imomi. Mana shu odamlarga mana shu Alloh taoloning ahkomlarini joriy qilib, bir-biriga zulm qilmasligi va odamlar Allohning hududida qanchalik turganligini nazorat qilib turishlik uning vazifasi shu. Mana bu narsalarni shariat kafolatiga oldi. Ana shuni qilmaslikdan hozirgi kunda bizning hayotimizdagi tamomiyla izdan chiqib ketishlik holatlari shu uchun bo'lyapti. Ta'zir degan narsa yo'q. Maktablarda masalan holatlarda ta'zir yo'q. Maktabda muallim bolalarga umuman gapirishligi mumkin emas. Men bir misrlik bir muallim bilan gaplashib qoldim. U kishi Saudiyada mudarris bo'lib ishlar ekan. Saudiyada mudarris bo'lib ishlaydi. Umuman deydi, ta'lim, tarbiya izdan chiqib ketgan deydi. Axloq nol, hech narsa yo'q. Muallimni xuddiki ijarachiga olib kelingan bir qulday muomala qiladi deydi.
Ustidan ham kulaveradi, ha xola, umuman ma'lumlik qadri yo'q. Bittasiga ozroq qattiq tegdim, otasi keldi-da deydi, butun bolalarning ichida sharmadam chiqarib ketdi deydi. Oyligiga berayotgan oyligidan ham kechib, endi bo'ldi, ishini tashlab ketib yubordim deydi. Shunaqangi holatlarni gapirib beryaptiki, bolalarning ichida, umuman xalqning ichida izdan chiqib ketgan. Axloq izdan chiqib ketgan. Nima uchun? Chunki ta'zir yo'qligi uchun. Avvalambor tushuntiriladi, va'z qilinadi. Biz darslarimizda avvalidan masalan farzand tarbiyasida nimalar qilish kerakligi, masalan tarbiyachi odam o'zi unga o'rnak bo'lib ko'rsatib berish kerak, tushuntirish kerak, tushuntirganda har xil yo'l bilan tushuntirish kerak, zarbul masallar bilan tushuntirish kerak, hikoyalar bilan, misollar bilan chizib, qo'llar bilan ishora qilib har xil yo'l bilan tushuntiriladi. O'shani olmasa nima bo'ladi? Keyin oxiri nima qilish kerak? Ta'zirni berish kerak. Ana shu bugungi kun darsimiz o'sha ta'zirni berish darsi. O'sha nima qiladi? Ustoz masalan tarbiyachi bo'layotgan bo'lsa, shogirdlariga nima qilish kerak? Ota tarbiyachi bo'layotgan bo'lsa, o'zini qaramog'idagilarga nima qilish kerak? Amaki jiyanlariga, ba'zan jiyanlar amakini qo'lida qoladi, farzandlar, hammamiz tarbiyachimiz. Hammamiz masalan hozir farzandi yo'qlar, ertaga farzandli bo'lasizlar, tarbiyachi bo'lasizlar. Bu faqatgina bitta oilani tarbiyalash emas bu. Bizni maqsadimiz ilm o'rganishlikda butun ummat tarbiya qilishni o'rganishimiz kerak. Bu xuddiki cho'pon odam qo'y boqqanda qanday qiladi? Qo'y boqqan odam masalan payg'ambarlarga bekorga Alloh subhanahu va taolo qo'y boqtirmagan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, biror bir payg'ambar yo'qki illa qo'y boqqan. Siz ham boqqansizmi Rasululloh deb so'raganlarda, men ham qo'y boqqanman yoshligimda, Makka ahlini qo'yini arzimagan chaqatangalar uchun boqib berardim deganlar. Ya'ni Rasululloh juda ham foydali, barakali inson bo'lganlar. Makka ahlini qo'yini boqib bergan. Bu qishloq ahli uchun bir ishonchli odam ularni qo'yini boqib berishligi juda katta yordam bo'lgan. Odamlar uchun. Yana bo'lib ham u arzimagan bir narsa uchun boqib berganlar. Boyib ketish uchun emas. Bir kun o'tish uchun bir narsa olib turib odamlarning qo'yini boqib berganlar. Qo'y boqqan odam o'sha qo'yni holatiga qaraydi. Qo'y boqqan odamda qo'ylarga nisbatan rahmat. Ularni qarash kerak, bo'riyib ketmaslik kerak. Ular suvsab qolgan paytda suvga olib borib suv ichirish kerak. O't qayerda yaxshi bo'lsa, o'sha o'tlik joylarga haydab yurish kerak. Cho'pon odam bilish kerak, yerlarda o't masalan qayerda bo'ladi. O'tlash soatlarini bilish kerak. Yotishlar, dam olishlar hamma tomonini bilish kerak. Kasal bo'lib qolayotgani bor. Ba'zan tug'ib qo'yganlarni bolachasini nima qilish kerak? Bu o'ziga yarasha katta bir ishi bor cho'ponlarda. Mana shu xuddiki cho'pon qo'y boqqanda kichigiga qanchalik rioya qilib yurganday, odamlarga rahbar bo'lib turgan odam mana shunday odamlarni zaif holatlariga, hamma holatga, jamoaviy holatiga va fardiy holatlariga e'tibor berish kerak bo'ladi. Bu tarbiyachi degani bu. Biz isloh maqsadimiz bo'layotgan bo'lsa, hammamiz mana shunday bir tarbiyachilar bo'lishimiz kerak. Bu shart emas, bir katta olima, alloma bo'lish degani emas bu. Tarbiyachi bo'lsangiz, o'shanda keyin bizdan qolayotgan, biz tarbiyalagan ummat kelajak uchun xizmat qiladigan, Allohga ibodat qiladigan, yerni obod qiladigan bir mukammal bir foyda zararni o'lchaydigan insonlar bo'ladi. Mana shuning uchun bu narsa uchun eng katta zarur bo'lgan narsalar biz avvalda aytgan birinchi deb aytib keldik. Lekin oxiri ta'zir bermasa bo'lmayotgan holatlar bo'lib qoladi. Ta'zir bermaganligi uchun, hammani erkiga qo'yib qo'yaverganligi uchun, bilganini qilaverganligi uchun hozir ko'rasiz, qanaqangi yoshlar vujudga kelyapti. Na bir kattani qadrini biladi, kichikni bir izzat qiladi, kattani hurmat qiladi, hech kimdan qo'rqmaydi. O'zini bilganini qilish kerak. Bir narsa desangiz, polisga borib aytib beradi. Tushuntirib bo'lmaydi bir narsani. Ana shunday yoshlar paydo bo'lyapti. Kiyib yurgan kiyimiga qarang, turqiga qarang uni, sochiga qarang uni. Hech bir narsani bir yolchitayotgan odamlar emas. Hayotida bir foydali narsa qilayotgan bolalar emas. Quruq turgan turmushi o'sha sigaret chekish, ko'chada bir daydib yurish, sanqib, o'zi nima uchun yaratilganligini ham bilmaydi. Qarayapti, anaqda bir bekorchilar sigaret chekayotgan bo'lsa, o'shalarga o'xshatadi. Ertaga qarasangiz, sochini laylaga yo'da qilib, katta qilib soch qo'yib yurgan bo'ladi. Keyin qarasangiz, bir joyini qirib tashlab, sochini yirtiq kiyimlar kiyib yurgan bo'ladi. Kimga o'xshayapsiz? Fa ayna tazhabun. Kimga o'xshayapsiz? Nima uchun yoshlar bunday bo'lib ketyapti? Chunki tarbiya yo'q, ularga qaraydigan odam yo'q. O'zlarida bir nimasi yo'q, fikri yo'q. Biz shunaqangi ummatmizki, Alloh subhanahu va taolo bizni
yaratdi va bizga rizq berdi, bizga payg'ambar yubordi, kitob tushirdi, bizga manhaj berdi. Agar shu manhajni mahkam tutayotgan bo'lsak, yer yuzidagi eng qudratli, eng kuchli, eng aqlli odamlar biz bo'lamiz. Bu juda ham qisqa vaqtda va tez olishligi mumkin bo'lgan bu manhaj bu. Bu islom dini ya'ni. Alhamdulillah biz musulmonmiz. Alloh subhanahu va taolo bizni hidoyatladi. Mana shunday dinga hidoyatladi. Shunday katta ne'matni bizni qo'limizga tutqizib qo'ydi. Qur'onimiz bor, sunnatimiz bor, biz qiblamiz bitta hammamizni, payg'ambarimiz hammamiz payg'ambarni yaxshi ko'ramiz, payg'ambarga ergashamiz. Bizga nima yetishmaydi? Ozroq bir jiddiylik va fahm, tushuncha yetishmaydi. Agar ummat o'laroq biz bu narsani tushunib, Rasulullohga agar ergashishlikni boshlasak, juda kuchli bir ummat paydo bo'ladi bizdan. Qisqa vaqt ichida juda kuchli ummat paydo bo'ladi. Mana shu narsada Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni tarbiyalariga biz nazar solamiz. Uqubatga o'tishlikdan oldin birinchi o'rinda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizga ko'rsatgan narsalardan bolaga yumshoqlik bilan muomala qilishlik. Bu birinchi o'rinda qilinayotgan ish. O'zi asl mana shu. Asl tarbiyachi odam yumshoq bo'lishi kerak. Fabima rahmatin minallohi linta lahum walau kunta fazzan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Rasulullohga aytayaptiki, Alloh taolo Allohning rahmati bilan siz ularga yumshoq bo'ldingiz. Rasululloh qanchalik yumshoq odam edilar. Qo'pol odamlarga qanchalik yumshoq edi. Bo'lmasa Rasulullohdagi kuch, saltanat qanday edi? Mana shu narsaga yumshoqlikka buyurdi. Masalan, Zulqarnayn rahimahulloh nimadan maqtalinadi? 1600 yil bu Isroiliyotlarda kelgan albatta xabari, lekin shu xabar bor. 1600 yil dunyoni boshqargan. Dunyoni butun mashriq va mag'ribini egallagan. Butun katta saltanatni Alloh taolo bergan. Va ataynahu min kulli shay'in sababa dedi Alloh taolo. Hamma narsani berdik sababini. U kishida ko'zga ko'rinadigan eng katta xislatlardan biri 1600 yil ummatni boshqarib o'zgarmaganligi. Inson o'zgarib ketib qolishi kerak. U saltanatda turgan odam o'zgarib ketib qoladi. Bitta gap ko'tarilmayotgan bo'lib qoladi. Sen deydi, yo'qotib yubor buni deydi. Bitta gapirsa, bir noto'g'ri gapirib qo'ysa, uni birdan tagi tuvi bilan oilasi bilan quritib yuboradi, yo'qotib yuboradigan odamda shunchalik bir jabarut, bir kibriyo paydo bo'ladi. Illa Alloh rahim qilgan odamlar bundan mustasno. Allohning maqsadi bizni yumshoq bo'lishligimizni xohladi. Bizni mutavozi bo'lishligimizni xohladi. Olim bo'lamizmi, podsho bo'lamizmi farqi yo'q. Odamda ozroq ilm paydo bo'lib qolsa, keyin kibrlanish boshlanadi. Ilmsiz odamlarga qarab turib, ustidan kulib, bir odam xato qilgan bo'lsa, uni ustidan kulib, uni masxara qilib, xuddiki menda u narsa bo'lmaydi degandek. Bu narsa islom xulqi emas bu. Shariatning maqsadi o'zi axloqlarni mukammal qilish uchun kelmadimi? Bu'ithtu li utammima makarimal axloqi. Rasululloh aytganlarki, men makarimul axloqni komil qilish uchun yuborildim. Rasulullohning payg'ambar bo'lib kelishligidan maqsad xulqni komil qilishlik. Bu ummat o'zi asli xulqdan iborat. Agar xulq bo'lmasa ummat ketdi degani. Innamal umamu humul axlaqu va inhum zahabat axlaquhum zahabu. Agar axloq ketsa ummat ketdi degani. Bu xulq din bu. Kim agar xulqi yaxshi bo'lsa, dini yaxshi bo'ldi degani. Kim agar xulqda sizdan ziyoda bo'lsa, u dinda sizdan ziyoda degani. Agar xulqda siz ziyoda bo'lsangiz, sizning diningiz ziyoda bo'lgan bo'ladi. Gap kitob o'qish bilan bo'lmaydi. Qur'on yodlash yoki qancha hadislarni yoddan bilish, bu kitoblarni o'qib tashlash bilan bo'lmaydi. Din bu xulqdan iborat. Kim axloqli bo'lsa, o'sha odamning dini komil bo'ladi. Bu narsaga biz e'tibor qaratishimiz kerak. Bola tarbiyasida xulq birinchi o'rinda turayotgan narsa yumshoqlik. Yumshoq, ana bu narsa tarbiyachidan bu tarbiyalanayotgan bolalarga o'tadi. Masalan, ustoz agar yumshoq bo'lsa, shogirdlari ham yumshoq bo'ladi. Agar ustoz o'zi bir jabbor bo'lsa, olib kelib savolab hammasiga ushlatib, to'rttasiga ushlatib qo'yib, qamchilab urayotgan, har kuni bir odamlarga bir nasibasini berayotgan bir urong'ich odam bo'layotgan bo'lsa, shogirdlar ham o'shanga o'xshab o'rganadi keyin. Urush kerak ekan deydi, urmasa bo'lmay ekan deydi. Lekin shuni bilaylikki, urush bu maqsad emas bu. Urush qachon uriladi? U tarbiya uchun hech bo'lmagan paytida insonni ba'zi holatlarda kaltaydan qo'rqmasa, ba'zi odam itoat qilmaydi. Masalan, davlatlarda hozir masalan, agar jinoyatdan qo'rqmasa, jinoyatni javobgarligidan qo'rqmasa nima bo'ladi hozir?
Ayting, agar hech odamlarga qarov yo'q, bilganlaringni qilaveringlar desa nima bo'ladi hayotda? Butun o'rmon hayoti boshlanib ketadi. Lekin ummatda shunday bir vaqtlar bo'ldiki, qozi 2 yil o'tirganda birorta bir shikoyat bilan odamlar kelmaganda, hatto Umar roziyallohu anhu kelib turib qozi qilib qo'yganda 6 oy o'tirgan birorta odam kelmaganda, kelib xalifaga aytgan ekan, menga boshqa ish bering, zerikib ketdim-ku degan. Odamlar shikoyat qilib kelmayapti qozixonaga. Nima uchun? O'zlarining ishini hal qilib ketyapti, rozilashib ketaveradi. Law ansafan nasu lastaraha al-qodi deganday, agar odamlar insofli bo'lsa, qozi rohat qiladi. Hozir eng ishi ko'p odam kimga ko'p? Qoziga. Oddiy er-xotin o'rtasida kelishib bo'lmaydi. Oddiy mahrini ham kelishib bo'lmaydi, ularning hayotini ham kelishib bo'lmaydi. La'nat, bir-biriga otilingan toshlar. Nimaga shunday bo'lib qoldik biz? Tarbiya yo'qligi uchun. Demoqchimanki, bu urush bilan, ustida turish bilan ish bo'lmaydi. Avvalambor tarbiyalash kerak ummatni. Tarbiyachi bo'lsangiz, farzandlaringiz bo'ladimi yoki shogirdlar bo'ladimi? Bularni tarbiyalash kerak, tushuntirish kerak. U urush degan narsa ta'zirini berish oxirgi ishlardan biri. Birinchi o'rinda yumshoqlik. Bu vaqtda juda ko'p dalillar bor. Men Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yassiru va la tu'assiru degan gaplar. Yengillatinglar, qiyinlashtirmanglar. Ya'ni maqsad odamlarga dinni oson ko'rsatishlik, yengil ko'rsatishlik, odamlarni bo'g'ib tashlash emas bu. Dinga kirdi degani odamlarda bir jiddiy bir qiyofaga o'tib qoldi. Odamlar bir qiyinchilikka kirib qoldi deb ramkaga solib qo'yish odamlarni. Bu emas, dinga kirgan odam rohat sezish kerak. Dinga kirgan odam Alloh taologa ibodat qilib maza qilish kerak. Dinga kirgan odamni qiyinchilikka qilib, kiyimlari ham qiyinchilik, keyin uni tozaligi ham qiyinchilik, oddiy bir tahoratni shunchalik qiyinlashtirib yuboradiki, uni siropi yo'q. Biror joyga tomizmaslik kerak, o'qilish kerak, bu qilish kerak, vasvas bo'lib qoladi inson. Ya'ni qisqasi bu birinchi ish nima? Yumshoqlik bo'lishligi. Ikkinchisi, bolani tabiatidagi holatga rioya qilishlik. Ya'ni bolani holatiga rioya, ba'zi bolalar bo'ladi, o'tkir bo'ladi. Masalan, tarbiya beruvchi odam tarbiya berganda bitta dog'alarni qilib ketaveradi. Yarimta gapirsangiz tushunadi, qilib ketadi. Ba'zi odamlar o'shani tushuntirish qiyin. Ustoz hammaga bittada aytib bersadan keyin ertasi kuni kim qilmagan bo'lsa, qilmagan odamni ursa, bu tarbiya bo'lmaydi bu. Nima uchun qilmaganligini ko'rish kerak, balki u tushunmagandir. Ba'zi bolalar bor, tabiatdan sho'x bo'ladi o'zi. Sho'x bo'lgan bolalar bo'ladi. Ba'zi bolalar bor, o'zi tabiatdan juda ham yumshoq, hech bir nima sho'xlik qilmaydi. Endi ustoz o'sha sho'xlik qilgan odamni bir marta sho'xlik qilsa ham olib kelib qo'lini qayirib, qamchilab urib nima qilishligi to'g'ri bo'lmaydi. Unga tushuntirish kerak. Sho'xlik qilganga unga boshqa bir vazifalar berish kerak. Bir tarbiyachi kishi aytgan edi, bolani ichidagi ba'zi bolalarda energiya ko'p bo'ladi. Ana o'sha energiyani o'ldirmasang, sen u bolani tarbiyalay olmaysan. Shuning uchun uni yugurtir, choptir, rosa yugurtirib charchagandan keyin o'tirib dars ber deydi. Ichidagi narsani to'kilsin. O'sha to'kilmaguncha bo'lmasa darsda o'tirganda ham ayog'ini qimillatib turadi. Kallasini qimillatadi, Qur'on o'qib turgan joyida qontoqdan tegirib ketadi. O'zi o'qiyapti, Qur'on qarab tursangiz, Qur'on o'qiyapti, qontoqdan tegirib ketadi. Narigi tomondan chiqib bu tomonga kirib ketadi. Bir xil bolalar bo'ladi, Qur'on topshirishini ko'rsangiz hayron qolasiz. Qur'on topshiryapti, bu tomondan kirib, bu tomondan chiqadi, ustozi ham fe'li kengligidan Qur'onga qarab o'tiribdi, u Qur'on topshiryapti u. Qo'liga narsani osmonga o'tyapti, ilib olib turib aylanib tushyapti, lekin Qur'on o'qib beryapti. Ichida bir quvvat borki, o'sha narsa chidolmayapti ichidagi narsa. Ustoz mana shu narsani bilish kerak, o'sha uni ichidagi narsani, quvvatni chiqarib yormasa, agar o'shani to'kmasa bo'lmaydi. Ana uni to'kishni o'rniga ba'zilar nima qiladi? Qimillamay o'tir deb solaveradi-da keyin. Qo'lingni qimillatma deb soladi. U keyin portlab ketadi, keyin o'tirgan joyda. Bir kun, 2 kun namaydi, 3 kun namaydi, keyin qarasangiz portlaydi. Ba'zi bir qattiq turgan odamlarning tarbiyasini ko'rsangiz, yaxshi, umuman natija bermagan. Ba'zi emas, o'zi 100% desek ham xato bo'lmaydi, natija bermaydi. Xuddiki haligi masalan bir xil sportchi odamlar bo'ladi, o'zi sportchi, o'zi uni bo'lgandan keyin bola ham xuddi shunday bo'lishini xohlaydi, o'zi bilan birga qattiq nimada ushlaydi. Bitta nima qilsa, masalan jinoyat qilsa, albatta unga ta'zir beradi. Berganda ham juda qattiq ta'zir beradi. U bola o'sha ta'zirni yeb o'shanga o'rganib qoladi. Tushuntirish degan narsa yo'q. Faqat boyagi katta bir nazorat ostida, katta bir kuchli quvvatni ostida bo'ladi. Keyin vaqt kelgandan keyin u portlaydi, o'sha ustozini ham boshqa hech kimni tanimay qoladi.
Bu nima uchun? O'sha qo'pollik bo'lganligi uchun va yana bolaning holatini rioya qilmaganligi uchun. Keyin Ibn Xaldunni muqaddimasida bir ajoyib gaplari bor ekan. Muqaddimati Ibn Xaldunda bu kishi Ibn Xaldun ham tarixchi, ham tarbiyachi bo'lib mashhur kishi bu kishi. Odamlarni holatlarini o'rganishlikda juda ya'ni o'rni bor islom olamida, bu kishining juda katta o'rni bor. Odamlarni masalan boylarning holatlari, tijoratchilar, ulamolar hamma holatlarda o'rganib chiqib o'zlariga yarasha bir nimalarni, holatlarni u kishi gapirib berganlar. Muqaddimasida aytadilarki, kim agar tarbiyasi agar qattiq mutaallimlardan kim agar tarbiyani qattiq olib turib kuch bilan boshqarsa, men ma'nosini aytib ketyapman. Bu bolani nafsi, ya'ni ruhiy sinishlik paydo bo'ladi bolada. Bolada bor bo'lgan hislatlar yo'qolib qoladi. Buni biz bolani ruhiy tarbiyasi haqida biz batafsil aytgan edik, eslaringizda bo'lsa. Ya'ni agarda kuch bilan ushlab tursa, boladagi ishlatishi mumkin bo'lgan narsalar ishlamaydi. Ba'zida bizda o'zbeklarda bor, masalan, yosh bola gapirishi mumkin emas. Damo'tir kattalarda oldida deyiladi. Bir fikr bo'lsa ham gapirishi mumkin emas. Ana u bola keyin tortinchoq bo'lib qoladi. Biz nima uchun o'zbeklar hammamiz tortinchoqmiz? Tortinchoqligimiz mana shu sababdan. Ya'ni bizga jim o'tir deyilavergan. Gapirma, mana shu, chunki urf shunaqa bo'lgan. Mentalitetimiz shu. Yosh bola kattalarning oldida gapirmay o'tirish kerak. Jim o'tirish kerak. Mana bu narsa nimaga olib keldi? Keyin qancha qobiliyatlar bor, ishlamay o'tib ketib qoldi. Haligacha ishlamaydi. Aytadi, har kallalar bor, ishlagan yo'q, shunday turibdi deydi. Qanday yaratilgan bo'lsa, o'shanday turibdi. Ishlatish kerak bu kallani. Ishlatish uchun odamni o'zini bir harakatga tushirib, sen odamda bor bo'lgan qobiliyatni ko'rsatsa, keyin inson harakatga tushadi. Bu juda ahamiyati katta narsa. Shuning uchun ba'zi bir onalar qattiqqo'llik bo'lganligi uchun bolasiga qarasangiz, xuddi qiz bolaga o'xshab qoladi, o'g'il bolalar. Ona qattiq nima beraveradi, dashnom beraverib, bola juda ham tortinchoq bo'lib qoladi. Bir gapini gapira olmaydi. Unda qilib bir pul bersangiz, mana qilib borib ishni bitirib kela olmaydi. Mas'uliyatsiz bo'lib qolgan bola. Umuman ishonmasdan mas'uliyatsiz bo'lib qolgan bola. Mana bu narsa o'sha bolaning holatiga qarab turib rioya qilishlik. Qisqasi, bola har xil bo'ladi. Tarbiyachi odam o'sha holatlarga qarab turib ish tutish kerak. Xuddi bu narsa doktor qanday bo'ladi? Masalan, doktor kasal kelsa, hammasiga bitta narsada masalan 10 bitta xandon pista buncha asal ich deb yurilmaydi-ki doktor. Hammaga bir xil. Bittasi ozroq qaradi, kichikroq uchun sen 7 ta xandon pista. Demak, ozroq bo'lsa ham hikmat bor ekan doktorda. Doktor odam bunday qaraganda bir odamga bergan dorisi ikkinchisiga bermaydi, kasali bir xil bo'lsa ham. Uni davleniyasini o'lchab ko'radi, undagi shakar bor yo'qligini o'lchab ko'radi, holatlarini o'lchab ko'radi-da, keyin shunga qarab turib sizga bergan narsani bunga bermaydi. Odamning gavdasini katta kichikligiga qaraydi, har xil tomonlarni ko'rib turib beradi. Tarbiyachi odam ana shu tarbiyalanayotgan odamlarning holatiga qarash kerak. Aynan Rasulullohning qilgan ishlari mana shu. Rasululloh odamiga qarab gapirganlar, odamiga qarab ish tutgan. Bir odam kelib, "Ey Rasululloh, eng yaxshi amal nima?" desa, ota-onaga yaxshilik qilish deganlar. Bittasi kelib, "Ey Rasululloh, eng yaxshi amal nima edi?" desa, jihad qilish deganlar. Bittasi kelib, "Eng yaxshi amal nima?" desa, haj qilish deganlar. Bittasi kelib so'rasa, vaqtida namoz o'qish deganlar. Nimaga bunday har xil aytganlar? Javob, o'sha odam uchun eng foydali narsa shu bo'lgan. O'sha so'rovchi uchun eng foydali narsa shu. Demak, tarbiyachi odam o'zini qaramog'idagi bolalar bo'lsin, kim bo'lsa ham masalan, o'shalarning holatiga rioya qila olish kerak. Bo'lmasa tarbiya bera olmaydi. Uchinchisi, tarbiyani berganda daraja-daraja qilib olib borishligi. Ya'ni avval yengilini, undan keyin og'irroq, undan keyin og'irroq. Birdan ta'sir berishlikka, urushlikka o'tib ketmaydi. Bir bolani bir ustozga o'qitishga berilgan. Boshimizda o'tgan narsa bu. Borib o'qitasiz deb bersa, haligi bolani rosa do'pposlab uribdi ustoz. Nimaga urdingiz desa, birinchi kundan qo'rqitib qo'yay dedim deydi. Birinchi kundan qo'rqitib qo'ysa, undan keyin o'sha rioya qilayotgan. Kurtkalarni yirtib tashagan, tortib bu yoqqa otib. Masalan, yuziga urgan, yuz qavarib ketgan. Bu tarbiya emas bu. Birinchidan yuzga urish mumkin emas. Urgan taqdirda ham yuzga urish mumkin emas. O'zi asli urish qachon uriladi? U yoshdagi bolani o'zi urish mumkin emas o'zi aslida. Yuziga urish mumkin emas. Kiyimini yirtgan. Bir nimadir sho'xlik qilganda o'shani qo'rqitib qo'yishlik uchun ko'zini o'tini olib qo'yay deb urgan.
Bu tarbiya emas bu. Ustozlarga o'ziga tarbiya berish kerak bunday holatda. Buni bilmaganligimiz uchun. Alloh kechirsin, hammamizni ham inson xato qiladi. Mana shu narsalarda odam o'ylaydiki, yo bir uni qilib qo'y deydi, yaxshilab bir yasasang birinchi kundan deydi, keyin o'zi qo'rqib qoladi deydi. Ba'zilar masalan xotinini uradi. Bizda bor masalan Samarqandda bir qishloqlarida to'yda 3-kuni xotinning ko'zini ko'kartirish kerak. Urib odamlarni oldiga olib chiqib savolab uradi. Ha bo'ldi, bu deydi erkak ekan bu deb obro'y oladi o'sha meni. Xotindan qo'rqmaydi bu deydi. Hech bir sabab topilmasa ham bir arzimagan narsa bilan hali sen menga shunday debsanmi deb birdan tashab qoladi. Ana shu bu tarbiyami endi shu? Bu ochiqdan ochiq jaholat, bu zulm bu. Tarbiya emas bu. Bu vaqti kelganda o'ziga qaytadi o'sha narsalar keyin. Vaqti kelganda o'ziga qaytadi. Daraja qilishligi xuddiki tarbiya berayotgan odam doktorga o'xshaydi. Doktor odamlarga nima berganda, masalan giyoh bersa yoki dori bersa, daraja qilib beradi. Mana buni ichasiz, 2 qoshiqdan ichib borasiz, keyin buncha vaqt bo'lgandan keyin uni to'xtatib, buni qilasiz, bundan keyin buni qilasiz. Birdan dozani oshirib tashlamaydi kasalga. U halok qiladi. U berilgan doza uni halok qiladi. Bu narsa ma'lum narsa. Tarbiya ham xuddi shunday. Agar borgandan birdan tarbiyani, dozani katta bersa, u bola birdan sinadi. Shuning uchun ba'zi bolalarni o'qitish deb bergan holatingizda, masalan, qorilikka o'qitishga berasiz, u bola qori bo'lishi mumkin, lekin tamomiy odamgarchilikdan chiqib ketadi. Nima uchun? Tarbiya yo'qligi uchun. Maqsad Qur'on yodlatish emas maqsad. Mayli yodlamasin Qur'on. Qur'onni yodlamay o'tib ketsa hayotdan, qabrda Qur'on so'ramaydi hech kimdan. Qur'on yodlashlik bu fazilat bo'lgan narsa. Yodlasha yaxshi, yodlamasa hech narsa emas. Lekin odam bo'lishligi, uni axloqli bo'lishligi u farz bo'lgan narsa. Mana shu axloq, odamgarchilik degan narsani haligi o'zimizda bir gap bor, olim bo'lma, odam bo'l deydi. Bu juda katta ma'noli gap bu. Olim bo'lma degani ma'lumotni egallab, bu yoqda odamgarchilik degan narsa bo'lmasa. Ko'pchilik masalan talab ilmlarda ko'rasiz, xudbin. Ya'ni odamlar unga xizmat qilishini yaxshi ko'radi. O'zi birovga bir narsa bermaydi ham, bir ish qilmaydi, o'zini ishini o'zi qilmaydi. Agar birov unga bir narsa yaxshilik qilmay qo'ysa, o'shandan keyin xafa bo'lib, kerak bo'lsa minbarda turib o'sha odamni gapiradi la'natlab. Shu menga yaxshilik qilmaganligi uchun. O'shandan o'ch oladi o'tirgan joyida. Bu narsa tarbiya emas bu. Shuning uchun ham bizning holatimizda bir samara yo'qligi shundan. Yoshlarga biz tarbiya berar ekanmiz. Masalan, ota farzandiga tarbiya berganda onalar bu narsaga diqqatli bo'lish kerak ekan. Daraja olib borishlik kerak. Bolalarni yoshiga qarab, ularni o'sha xulqiga qarab, ba'zi bolalarga ozroqgina bir yumshoq gapirib qo'ysangiz yetadi. Ba'zi bolalarga yumshoq gapirsangiz bo'lmaydi, ozroq bir do'qlab qo'yishingiz kerak. Ba'zilarini ozroq oshirishingiz kerak. Juda bo'lmagan paytda keyin ta'zirini berish kerak. O'shani ham o'zi tartibi bilan. Keyingisi Xo'p, mana shu yerda hozir bu nima daraja bilan aytishlikni aytgandan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni biz ba'zi bir nimalardan bir namunalar o'qib beraylik. Xatoni to'g'rilab qo'yishlik birinchi o'rinda. Ya'ni hozir daraja berish qilish dedik-ku, o'sha daraja qilishlikni nimasi ichiga kirayotgan narsa bu. Darajani birinchisi xatoni to'g'rilab qo'yish bilan bo'ladi. Masalan, Rasulullohning oldilarida Amr ibn Abi Salama yosh bola edim, Rasulullohning oldida ovqat yeganimda tovoqdan yoqdan bu yoqdan olib yeb turganimni ko'rib, "Ey bola, bismillahni aytgin, o'ng qo'ling bilan yegin, oldingdan yegin" dedilar. Bo'ldi, bir umrlik dars bo'ldi bolaga. Bir umrlik dars. Bitta tanbeh berib qo'yilsa yetadi. Rasulullohning sunnatlari shu bo'lganki, kattaga ham, kichikka ham bir xatoni ko'rsa o'sha joyda tanbeh berganlar. Hech qachon xatoni ko'rib indamay o'tib ketmaganlar. Ana bu narsa tanbeh berish bilan tushuntirib, ya'ni yo'llab qo'yishlik bilan bo'layotgan narsa. Chiroyli ma'ruza bilan, muomala bilan tushuntirib qo'yishlik bu birinchisi. Ikkinchisi yumshoqlik bilan odamning xatosini ko'rsatib qo'yishlik. Yoki bo'lmasa yumshoqlik bilan tarbiya mana bunday bo'lgani yaxshi deb ko'rsatib qo'yishlik. Bu juda ham lutf bilan. Masalan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning yonlarida Ibn Abbos o'tirganlarida shunda Rasululloh bir suvni ichib turib, "Ey bola, agar rozi bo'lsang, mana yonimdagi chap tomonimdagi ikkita shayxga beray. Chunki ichish odobi ichgandan keyin o'ng qo'ldagi berish kerak." O'ng qo'ldagi o'zi masalan Rasulullohning majlisida masalan ovqat yo suv olib kelinsa, birinchi o'ng qo'ldan tarqatilinmasdi, birinchi Rasulullohga olib kelinardi.
Rasululloh ichganlaridan keyin Rasululloh o'ng qo'ldagi ikkisiga berardilar. Shunda Rasululloh ichib turib, "Ey bola, rozi bo'lsang, men shu ikkita shayxga beray." Deganda haligi bola aytganki, "Yo'q, Rasulullohdan qolgan nasibani men hech kimga ravo ko'rmayman, o'zimga bering" degan. Keyin Rasululloh shunday qo'liga tutqizib qo'ygan idishni, suvni. Ya'ni bu yerdagi yosh bolagadan ruxsat so'rash bo'lyaptiki, agar sen ijozat bersang, shu ikkita shayxni, bu yerda shayxlar Abu Bakr va Umar bo'lgan. Shu ikkita shayxni hurmatini qilib shularga beraylik degan holatlarini ko'ryapsizmi? Yosh boladan izn so'rayaptilar. Mana bu narsa u kishi izn bermadi. Nima uchun? Rasulullohdan qolgan sarqitni u kishi o'zlariga afzal ko'rgan. Agar Rasulullohdan boshqa odam bo'lganda, albatta bu Abu Bakr, Umar bosh ustiga edi bu odam uchun. Hurmatini joyiga qo'yishlikni juda ham yaxshi biladi. Ko'ryapsiz, tarbiyani qarangki, qanday yosh bolaga qanday muomala bilan ko'rsatyaptilar. Uchinchisi, ishora bilan xatoni to'g'rilab qo'yishlik. Ya'ni ishora qo'l bilan to'g'rilab qo'yishlik yoki bir joyga tortib qo'yish, masalan, odamni. Buni misoli Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan birga Fadl, ya'ni Rasulullohning jiyanlari, Rasululloh bilan mingashgan holatda hajda turganlarida bir ayol keldi. Hasamdan bir juda ham chiroyli ayol bo'lgan. Haligi ayol kelib turib, Fazl ham juda chiroyli yigit bo'lgan ekan. Haligi ayol Fazlga qaravergan, Fazl haligi ayolga qaravergan. U Rasulullohdan fatvo so'ragan kelgan ayol bo'lgan. Keyin Rasululloh shu paytda Fazlning yuziga qo'llarini qo'yib, yuzini burib teskari qilib qo'ygan. Mana tarbiya. Gapirmadilar, boshqa qilmadilar, lekin qo'llari bilan shunday yuzini teskari qilib qo'yganlar. Urib tarsaki urish emas bu. Shunday yuzini qaratib bo'ldi, bu yetarli bo'ldi. Rasululloh shunday yuzini burib qo'ydimi, bo'ldi, u ayoldan qaramaydi. Fazil yosh yigit bo'lgan va chiroyli bo'lgan, u ayol ham bunga qaraverdi, bu ham qaraverdi. Ayol kelib turib, "Meni otam juda qarib qolgan odam, haj qila olmaydi. Shu otam uchun haj qilsam bo'ladimi?" deb so'rab kelgan bo'lgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, "Ha, otang uchun sen haj qilsang bo'ladi" deb tushuntirdilar ayolga. Mana shu yerdagi tarbiyani ko'ringki, shunday qo'l bilan tortib to'g'rilab qo'yaptilar. Keyin tanbeh berishlik, ya'ni bunda sal qattiq teyish holatlari bo'ladi. Abu Zar bilan Bilol bir masala talashib qolganda, bir narsani talashib qolganda, qora ayolni bolasi deb so'kkan Bilol. Bilolni so'kkan Abu Zar. Shunda Bilol juda qattiq xafa bo'lib Rasulullohga shikoyat qilgan. "Menga shunday deb aytdi" deganda, Rasululloh aytdilarki, "Abu Zar, sen buni onasi bilan aybladingmi shuni? Innaka mru'un fika jahiliyya. Sen johiliyati bor odam ekansan" deganlar. Johiliyat, ana shu gap shunchalik o'tib ketganki, Abu Zarga yig'lab o'rgan. Shu gapga yig'lab, "Ey Rasululloh, yoshim islomda shuncha kattarib, menda hali ham johiliyat bormi?" degan. Jonidan o'tib ketgan, tanbeh shunchalik bo'lganki, jonidan o'tib ketgan. Ko'ryapsiz, mana joyi kelgan paytda Rasululloh tanbeh berganlar. Joyi kelganda yosh bolaga bunday to'g'rilab qo'yaptilar. Ba'zan ozroq qattiqroq, ba'zan tanbeh beryaptilar. Ba'zan qo'l bilan, ishora bilan qaytarib qo'yaptilar. Yoki ba'zi holatlarda, keyingi holatlari xatoni hajr bilan, ya'ni insonni o'zi bilan gaplashmay qo'yib tarbiya berish. Bu narsa keyingi bosqich bu. Demak, tushuntirish, yaxshi gap bilan tanbeh berishlik, qo'l bilan ishora berishlik. Ishora degan urush emas, ya'ni joy kelganda bir qo'l bilan qaytarib qo'yishlik. Agar bo'lmasa keyin hajr qilishlik. Hajr qilishlik deganda umuman u bilan gaplashmay qo'yishlik. Tamoman u bilan aloqani uzib qo'yishlik. Bu ham holatiga qarab, joyiga qarab bo'ladigan narsa. Buxoriy va Muslim Abu Said al-Khudri roziyallohu anhu dan rivoyat qiladi. Aytadilarki, Abu Said aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Xozifdan qaytardilar. Xozif deganda odamlar o'tirganda masjidlarda, oldinlari masjidda bunday mayda toshlar tashalgan bo'lgan. Buni balast deymiz-ku, mayda toshlar. O'sha toshlardan odamlar hazillashib, bir-biriga qo'liga olib turib, bunday bir-biriga otib hazillashgan. O'tirganingizda bir yozdan tapitib tosh tiyib qoladi. Biz ko'rmay qolganingizda ko'zi kirib ketishi mumkin. Rasululloh o'sha hazifdan qaytardilar, hazif qilmaydilar dedilar. Chunki bu hazif qilishlik na bir ovni o'ldiradi, na bir dushmanga zarar berayotgan narsa. Bu faqatgina odamning ko'zini chiqarishi mumkin bo'lgan narsa. Ko'zini chiqarishi mumkin bo'lgan narsa. Buni o'sha Rasulullohning mana shu gaplarini men qachon ko'p yana tushundim. Bir jamoat bilan mana shunaqangi toshlik bir joyda o'tirganimizda jamoatdan ba'zilari hazil qilib turib, toshni olib turib bir-biriga otganligini ko'rdim. Haqiqatan odam o'shanaqangi toshli joyda o'tirib qolsa, nima qilgisi kelib turib, shu ishni qilar ekan. O'sha mayda toshni qaygadir otadi, nima qilib bir uxlab yotgan odam bo'lsa, ustiga tashlaydi. Mana shunaqa. Shunda Rasululloh aytdilarki, ko'zni chiqarayotgan narsa buni qilmanglar deganda bir odam shuni qildi.
Shunda Abu Said aytganki, men Rasulullohdan eshitganman, mana shunday deganliklarini qilmagan desa, yana qildi shuni. Shuni qilganda Allohga qasam sen bilan umuman gaplashmayman degan ekanlar. Shu bilan gaplashmaganlik odam bilan. Nima uchun? Rasululloh aytdi degan narsaga itoat qilmaganligi uchun. Yana Buxoriyning rivoyatida keladi, Ka'b ibn Malik bu kishi va uni ikkita sheriga 3 kishi Tabuk g'azotiga bormay qolib ketganliklari uchun Rasululloh ularni hajr qilganlar. Hajr 50 kun hajr bo'lgan. 50 kun juda qattiq ta'sir bo'lgan bularga. Shunchalik hajr qattiq bo'lgan. Bozorlarda hech kim gaplashmaydi, masjidga kelsa hech kim gaplashmaydi. Faraz qiling, salom bersangiz hech kim salomingizga alik olmaydi. Gapirsangiz hech kim javob bermaydi, hattoki ayollarini xizmat qilishdan man qilgan. Bir kuni kelib turib, bir sahobiy kelib turib, Rasululloh aytdilar, ayollaring sizlarga xizmat qilmaslik kerak ekan degan. Taloq qilaylikmi ekan deganda, yo'q, unisi aytmadilar degan. Lekin xizmat qilmasa, ayollari xizmatdan to'xtagan. Shunchalik darajada hayot tor bo'lib ketgan. Nima uchun? O'sha Rasululloh bilan birga qo'shilib itoatda bo'lmaganligi uchun. Demak, tarbiyani bir yo'li, masalan, ota farzandiga salomiga javob bermasligi mumkin. Masalan, aytaylik, bir bola sigaret chekadi. Otasi qaytaryapti, qaytmayapti. Bo'ldi, sen bilan endi gaplashmayman. Sen bilan menga gapirma umuman deb ota gapirmasa farzandga ta'sir qiladimi, yo'qmi? Albatta, qattiq ta'sir qiladi bu. Ana shu ta'sir qilsa, hajr qilishlik shart bo'ladi. Ta'sir qildimi, hajr qilishlik kerak. Ibn Umar roziyallohu anhuma o'zlarining o'g'illari bilan umrining oxirigacha gaplashmay ketgan degan rivoyatlar bor. Bir kuni Ibn Umar aytgan ekanki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar, ayollarni masjiddan man qilmanglar. La tamna'u ima Allohi min masajidillah. Allohning masjidlaridan ayollarni man qilmanglar deganda o'g'li ba'zi nimalarda Bilol ismli o'g'li degan, o'g'li turib meni rashkim yomon, men man qilaman degan. Men man qilaman deganda, Rasululloh man qilmanglar degan desam, sen men man qilaman deysanmi? Allohga qasam sen bilan gaplashmayman degan. Shu bilan gaplashmay o'tib ketgan deydi o'g'li bilan. Ya'ni bu juda qattiq jazo bu. Nima uchun bunchalik qattiq jazo beryapti? Rasulullohga teskari gapirganligi uchun. Rasululloh aytdilar mana shuni desa, yo'q, menga ma'qul emas bu narsa desa, bunday o'ylab qarasangiz, bu juda katta jinoyat bu. Insonning qalbida Rasulullohning o'rni yo'qligi uchun bu. Bo'lmasa Rasululloh aytdilar degandan keyin tamom Rasululloh aytgan bo'lsa, bosh ustiga biz ko'zimizda nuri, nima desalar qilamiz deyish kerak. Mo'min odam shunday bo'lish kerak o'zi. Yo'q, o'shanday demaganligiga buni hajr qilgan ekan. Xo'p, keyin urush bilan yo'l ko'rsatishlik, darb bilan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar, bolalari 7 yosh bo'lganda namozga buyuringlar, 10 yosh bo'lganda uringlar dedilar. Demak, uringlar deganligi avval buyurish, yumshoqlik bilan gapirish, tushuntirish, tanbeh berish bo'lmagandan keyin urush bo'lyapti. Oxirgi marhala nima bo'ldi? Oxirgi bosqich urush, ta'zirini berish eng oxirgi. Hatto ayollarga tarbiya berishda ham Alloh taolo aytadiki, vallati takhafuna nushuzahunna, nimasi jazosi nima ularni? Vallati takhafuna nushuzahun. Ya'ni itoatsizligidan sizlar qo'rqadigan ayollarning jazosi birinchisi fa'izuhunna, ularga va'z qilinglar. Vahjuruhunna fil madaji', keyin to'shaklarda hajr qilinglar. Keyin vadribuhun, keyin uringlar, agar bo'lmasa uringlar deyapti ayollarni. Fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila. Agar itoat qilsa keyin urmanglar, hech qanaqa ayollarga bir bahona izlab bir sitam o'tkazmanglar degan. Demak, ayol kishi eriga nisbatan itoatsiz bo'lsa, birinchi qilayotgan ish fa'iduhunna, tushuntirish kerak ayolga. Har xil yo'llar bilan, chiroyli ma'ruzalar bilan tushuntirish kerak. Tushungandan keyin ham qilmasa, keyin hajr qiling. Hajr qilishlik to'shakda hajr qilish bo'ladi. Ayol bilan birga yotmay qo'yadi erkak. Buni bir muayyan kuni yo'q shariatda. Bir kun, 2 kun, 3 kun, 1 oy, 2 oy, 1 yil kerak bo'lsa hajr qilishlik mumkin bu. Agar hajr foyda beradi deb o'ylanilsa, albatta. U hajr qilganingiz unga yana ham yomonlikka ziyoda bo'lsa, agar hajr ham o'tmasa, keyin nima? Vadribuhunna, urush degan. Urush deganda misvak bilan yarim metrlik misvakni olasizda. Katta misvakda olgan deydi. Nima qilasan buncha katta misvak desa, valiya fihi ma'rib ukhra deydi. Boshqa ishlari ham bor buni deb aytayapti.
Xo'p. Yana va'z, ya'ni uqubat, va'z qiluvchi uqubatlar bilan xatoni to'g'rilash. Ya'ni bu Qur'onning uslubi shu. Qur'onning uslubi shuki, va'z qiluvchi uqubatlar bilan xatoga yo'llab qo'yishlik. Masalan, Alloh taolo aytadiki: "Az-zaniyatu vaz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma 100 jalda." Zino qilgan ayolni ham, zino qilgan erkakni ham 100 jaldadan uringlar dedi-da, keyin val yashhad azabahuma toifatun minal mu'minin dedi. Bularga berilgan jazoga bir toifa mu'minlar guvoh bo'lsin. Ya'ni bir odamlar qatnashsa unga, ularga ham bu ibrat bo'ladi. Masalan, talabalarning ichida bittasiga jazo berilganda qolganlari ko'rsa, ular uchun katta bir va'z bo'ladi bu. Ya'ni bu bir uqubat berganligingiz bu yoqdagilarga nima bo'lsin? Va'z bo'lishlik kerak. Bu narsa juda ham ko'p. Masalan, valakum fil qisosi hayatun. Ya'ni qisosda hayot bor. Nima uchun qasos olinganligini bu yoqdagilar ko'rsa, masalan, bitta odamni butun maydonga olib chiqib turib, qasos olinsa, bu yoqdagilar tomosha qilib tursa, katta tarbiya bo'ladi bu. Odam o'ldirganligi uchun o'ldirilsa, hech kim odam o'ldirmay qo'yadi. Abadan hech kim odam o'ldirmaydi. Illo bir kallasi joyida bo'lmay, o'zi bilmay o'ldirib qo'ymasa, o'ldirmaydi. Agar odam o'ldirishdan qisos bo'lmasa, qamalsam bir narsa qilib qutulaman-da deydi-da, odam o'ldirishdan qaytmaydi. Ya'ni bu o'sha birovga uqubat berganda buni qilish. Keyin yana bitta shartlardan biri uqubatni ustozni o'sha tarbiyachini o'zi berish kerak. Tarbiyachini o'zi berishlik kerak. Ya'ni o'zi bermay, agar birovlarga, masalan, ba'zi ustozlar bo'ladi, bittasi inqimadimi, bo'ldi, olib borib jazosini beringlar. 4 ta 5 tasi ushlab turib, bittasi qamchilab, masalan, urib, unda bir-biridan o'ch olish bo'ladi, bir-biriga nisbatan nafrat paydo bo'ladi. Bu umuman noto'g'ri narsa. Tarbiyachini o'zi, ota o'zi masalan nima qilmadimi? Masalan, itoatsiz bo'ldimi, akasiga masalan bir kichkina o'g'li aytganini qilmasa, akasiga tep, mana uni urdib, akasiga urdirsa, u uka akani yomon ko'rib qoladi keyin. Keyin u aka masalan noto'g'ri urib yuborishligi mumkin. Mana shuni o'zi bajarish kerak. Men tezlik bilan bu narsani aytib shu darsni tugataman. Ya'ni uqubat berishlikning shartlari. Ya'ni urush bilan uqubat berishlik shartlari. Hozir yetib kelgan joyimiz, demak, urush qachonki marhala ekan, eng oxirgi bo'lmay qolgandagi bu jazo bu, ya'ni ta'zir. Birinchisi, urushga eng oxiri, ya'ni iloj bo'lmay qolgan paytda urushga murojaat qilinadi. Birinchisi bu. Ikkinchisi, g'azab chiqqan paytda urmaslik kerak uruvchi odam. Achchig'i chiqib turgan paytda, chunki bu paytda urib mayib qo'yish mumkin. Bo'lib ham uriladigan yosh bola kichik bo'ladi, quvvati bo'lmaydi. Ba'zan ko'z-ko'ziga bir narsa qo'yish mumkin, aqlini ketkazib qo'yish mumkin. Ba'zi ushlab devorga uradi bolasini. Bu juda ham noto'g'ri narsa. O'sha kallasini devorga urganda bittasi masalan jiyanining kallasiga bir paqir loy tashlab o'rgan achchig'idan. Nimadir qilganda bir paqir loy, hozirgacha u shikoyat qiladi, boshim og'riydi deydi. Mana tarbiyani ko'ring. Odamni mayib qilib qo'yish, o'lib qolishi hech gap emas odamni. Bir paqir loyni tepadan ikkinchi etajdan pastga tashlab yuborsa, aytganini qilmayapti deb. Bu tarbiya emas bu. Urush bunaqangi narsa bilan bo'lmaydi. Ya'ni demak, oxirgi ish bo'lishi kerak urush. Ikkinchisi, g'azab chiqib turganda urmaslik kerak. Uchinchisi, zarar berayotgan joylariga urmaslik kerak. Bosh, yuz, mana bu joylarga urmaslik kerak va ko'krak va ichiga urmaslik kerak. Chunki odamni ichi juda nozik joy. Masalan, jigari ezilib qolishi mumkin, bir joy mayib bo'lib qolishligi mumkin. Odamga ozor yoki ko'kragiga urib o'ldirib qo'yish mumkin, masalan, yuragiga urib, yuziga urish mumkin emas. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yuzga urishdan tamomila qaytarganlar. Yuzga urishlik mumkin emas, boshga urishlik mumkin emas. U qayri ilinsa ushlab otib, osmonga otib, yerga urib, qayirib urib nima qilsa, mana bunda odamni mayib qilib qo'yishligi mumkin. O'shanda odam agar o'lib qolsa, odam o'ldirgan jazosini oladi bu odam. Uni bilasizlar. To'rtinchisi, urushlik uqubatda birinchi martasidagi urushligi juda qattiq bo'lmaslik kerak. Ya'ni ozroqgina bir tarbiya berayotgan qilib urib qo'yadi, ehtimol o'sha bilan tuzalib ketar. Agar bo'lmasa keyin oshiradi. Bo'lmasa keyin oshiradi. Buni tarbiyachining o'zi biladigan holat bo'ladi. Xo'p, 5-inchisi, bolani 10 yoshga yetishdan oldin urmaslik kerak. 10 yoshga yetishdan oldingi holatida tushuntirish kerak faqat. Tanbih bir şeyga qo'rqitish kerak, bir narsalardan man qilish kerak. Masalan, bir sovg'alarni olib bermay qo'ysangiz bo'ladi, yo olib bergan narsangizni tortib olsangiz bo'ladi. Ko'proq mana shu moliyaviy narsalar, jazolar bolaga ko'p ta'sir qiladi. Yo bir joyga olib bormayman seni deysiz, masalan. Ruxsat bermay qo'yasiz, chiqarmay qo'yasiz. O'shalar ancha unga ta'sir bo'ladi.
Urush, o'sha Rasululloh aytdilar-ku, 10 yoshdan uringlar deganlar. Demak, 10 yoshdan bo'ladi. Xo'p, 6-si, agar bolaning xatosi birinchi xato bo'layotgan bo'lsa, u o'zini to'g'rilab olishlikka fursat berish kerak. Birdan do'pposlab urib ketish kerak emas. Birinchisi, ikkinchisida ozroq tanbeh beriladi, uchinchisida, ya'ni buni aytdik-ku, marhala bosqich bo'lish kerak deganimiz. 7-si, tarbiya beruvchisi urishni o'zi bajarish kerak. Hozir aytganimiz buni o'zi qilish. Birovga mana uni urib qo'y demaslik kerak. Chunki bunda aytganimiz kabi o'rtada adovat chiqaradi. O'rtada urilingan odam bunga nisbatan adovatli bo'lib qoladi yoki bo'lmasa u odam keragidan oshiqcha urib yuborishi mumkin yoki keragicha urmasligi ham mumkin. Maqsad hosil bo'lmay qoladi. Shuning uchun tarbiyachini o'zi qilish kerak. Agar bola balog'at yoshiga yetayotgan bo'lsa, balog'at yoshiga yetib qolayotgan bo'lsa va agar uruvchi odam o'shanda urganda 10 ta zarba agar yetmayapti deb o'zi asli urganda 10 ta zarbaga yetkazmay urish kerak deydi-da fuqarolar. Agar o'sha yetmayapti deydigan bo'lsa, yana ziyoda qilishlik mumkin, hojatga qarab, holatiga qarab. Agar bola kattaroq bo'lsa albatta. Mana shu hozir bugun aytmoqchi bo'lgan narsalarimiz shu edi. Ya'ni odam hakim bo'lish kerak. Qisqasi, tarbiyachi odam hakim bo'lish kerak. Hakim degan nima degani, hikmat degan nima degani o'zi? Hikmat narsani o'z loyiq o'rniga qo'yish. Ya'ni tarbiyada hakim degani tarbiyani o'z o'rniga qo'yishlik. Odamni aqliga qarab gapirishlik, bolani aqlga qarab, holatiga qarab gapirishlik ana o'shanda bir samaralik bo'ladi inshaalloh. Alloh taolodan so'raymizki, Allohim darslarimizni foydali, manfaatli qilsin. Alloh taolo bizdan ummatga foyda beradigan tarbiyalik bir ummat chiqarsin. Alloh taolaga ibodat qiladigan, yer yuzini obod qiladigan bir ummat bo'lishligimizni Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Qiyomat kunida hammamizni nabiyinlar bilan, siddiqinlar, shuhada va solihinlar bilan Firdavs jannatlarida birga qilsin. Hada ma a'lam robbuna ta'ala a'la va a'lam. Subhanakallahumma va bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Sallallahu va barik ala abdika va nabiyyika Muhammadin alayhi salatu wassalam. Wassalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.